hayotimga keladigan pullarning hammasi ya'ni menga keladigan pullarning hammasi men, pullar men dunyoga beradigan narsalarimga tengdir dunyoga beradigan narsalarga teng qo'shilasizmi yok yoki yo'q aytaylik oyoq kiyim sotaman qanchalik ko'p oyoq kiyim sotsam ya'ni qanchalik odamlarni ko'p oyoq kiyim bilan ta'minlasam pullarim ham shunchalik ko'p bo'ladi mening yoki mening kompaniyamga keladigan pullar ya'ni menga keladigan pullar men dunyoga beradigan narsalarimga tengdir dunyoga qancha narsa bersam shuncha ko'p pulim bo'ladi shundaymi misol uchun menda bir kafe bor va ana shu kafeda odamlar oziqlanadi agar qancha odamlar mening kafemga ko'p kelsa va men ularga qanchalik ko'p yaxshi xizmat ko'rsatsam ular mening kafemni maqtashib boshqalarni ham olib keladi demak mening pullarim kafeim borligidan emas odamlarga yaxshi xizmat ko'rsatganimdan ko'payyapti shundaymi nega iPhone boy kompaniya negaki uning mijozlari boshqa kompaniyaga nisbatan ko'p negaki ko'proq odamlar unga ishonadi va uning mahsulotlarini ishlatadi nega negaki ular odamlar ko'proq muhtoj bo'lgan narsalarni o'ylab topib ana shuni odamlarga berishgan demak diqqat qilamiz odamlar nimaga pullarni ko'paytira olishmas ekan negaki ular faqat pullarni ko'p bo'lishini o'ylaydi ammo dunyoga nima berish haqida o'ylab ham ko'rishmaydi judayam ko'pchilik odamlar dunyodan faqat olishni istaydi ular nima deyishadi sen menga ber men senga qachondir qaytaraman ular bu dunyodan ko'proq narsa olib qolishga harakat qiladi natijada qizg'anchiq bo'lib qoladi aslida esa dunyoga berish kerak undan olish kerak emas tushuntira olyapmanmi ho'p o'ng qo'lingizni ko'taring ortimdan qaytaring bizni boy qiladigan narsa bu berganlarimiz berganlarimiz dunyoga berganimiz olganimiz emas sherigingizga qarang va uning qo'lidan ushlab tushundingmi deb so'rang qarangda so'rang tushunibdimi oltin sahifaga yozib qo'ying bizni boy qiladigan narsa berganimiz olganimiz emas demak nima ekan biz ko'proq berish haqida o'ylashimiz kerak ekan ko'proq narsa olish haqida emas aksincha ko'proq narsa berish haqida o'ylashimiz kerak ekan ana endi bitta savol tug'iladi nima beramiz biz bu dunyoga nima bera olamiz o'zimdan o'zim uzum kelaman kimgadir nimandir beraman nima beraman diqqat qiling qanday qilib diqqat qiling diqqat qiling iltimos boshqa qaytarmayman ana endi savol qanday qilib qiymatni yaratish kerak va mana shu qiymatni ko'proq odamlarga tarqatish kerak o'zing va sening xizmatlaring mahsulotlaringdan foydalanadigan odamlar uchun foyda bo'ladigan qiymatni qanday yaratish kerak qanchalik ko'p qiymat yaratib uni odamlarga bersang shuncha daromading osha beradi. muvaffaqiyatning siri axir fikr cheksiz-ku. diqqat qiling hozir bir gap aytaman diqqat qiling fikrning chek chegarasi yo'q lekin ko'pchilik odamlar bu fikrlarni boshqa narsalar uchun ishlatadi injiqliklar uchun orani ochiq qilish uchun hayotning qiyinchiliklari haqida gapirishadi aslida esa bu fikrlarning hammasini yangi qiymatlarni yaratish uchun qaratish kerak demak bu yerda nima qilar ekanmiz yangi qiymat yaratar ekanmiz ko'plab yangi qiymatlarni yaratish kerak o'z fikrlaringni yangi qiymat yaratish uchun qaratgin axir fikrlaring hech qachon tugamaydi chunki ularning chek chegarasi yo'q agar puling bo'lmasa o'tir yangilik yaratishni o'ylagin o'tirib yangi qiymatlarni yaratishni va ularni hayotga tatbiq qilishni o'ylagin to'rtinchisi biz shuni tushunishimiz kerakki boy bo'lish uchun ko'proq odamlarga ko'proq narsa berish kerak ekan o'tir yangi qiymatlarni o'ylab top va ularni hayotga tatbiq qil va sen millionersan fikrlar tugamaydi demak bizga sifatli fikrlar kerak sifatli fikr qayerdan keladi fikrni yo'naltirishdan demak fikrni yangi qiymat yaratishga yo'naltirgin ko'proq qiymatlar yaratgin nimalarni takomillashtirib ularni yaxshilash mumkin ekanligi haqida o'ylagin odamlarga nima yetmayapti ularning muammolari qanday ularga qanday g'amxo'rlik qilish mumkin xizmatlaringni mukammallashtirishni o'ylagin yangi qiymat yarat qancha ko'p yangilik yaratsang sen, odamlar senga shunchalik ko'p qiziqadi va mana shu yangiligingni ko'proq odamlarga tarqatgin